Payvandlashda noldan o'rganishim kerak degan fuqarolarga, demak, javobimiz shuki, payvandlashni umuman qilib ko'rmagan odamga payvandlashni o'rgatish uchun bugungi kunda davlat, O'zbekiston Respublikasi davlatidagi mavjud o'qitish standartlari bo'yicha kamida 2 yil o'qish kerak. Tezlikda o'rganaman deganlar ham, ularga ham eng kamida 6 oy, juda ham bu talantli shogird bo'lsa 6 oy, bo'lmasa kamida 1 yil kerak bo'ladi. Shuning uchun bizda bunaqa o'qitish kurslari mavjud emas. Payvandchilarni malakasini oshirib, 1 haftalik malakasini oshirib, 1 oylik malakasini oshirib, uni ISO 9606 talablariga moslashtirib berish imkoniyati bor. Shuning uchun mushtariylardan iltimos qilardimki, demak, noldan payvandlashni o'rganish uchun sizlar albatta yoki o'sha mahalladagi har bitta mahallada mavjud kasb ishga joylashtirishga ko'maklashuvchi markazlar bor. Ularga murojaat qilinglar yoki bo'lmasam o'zingizlarda yashaydigan joylardagi kasb-hunar maktablariga murojaat qilsanglar, ana shu yerda sizlar uchun, o'sha yerdagi mahalliy aholi uchun yaratilgan sharoitlardan foydalanib, agar o'sha yerda payvandlash bo'yicha fakultetlar bo'lsa, shu yerda o'qib, ularning hujjatini olib, ana undan keyin bizga murojaat qilsanglar yaxshi bo'lardi. Yoki bo'lmasam 3-4 yillik tajribangiz bo'lsa, siz tajribali mutaxassislarga shogirdchilik o'rgangan bo'lsangiz, ana unda sizni o'shunda ham biz avval sizni oldindan bir sinovdan o'tkazib, keyin siz haqingizda, sizdagi malaka haqida fikr chiqarish menimcha mazmunan to'g'ri bo'ladi.